Assalomu alaykum barchaga. Man Safinka Shop asoschisi sifatida Amerikada 7 yildan beri ish faoliyatida olib boraman va 5 yildan beri man FedEx Cargo bilan ishlayman. Bundan oldin ancha kargolar bilan ishlaganman, lekin FedEx Cargo menga sifatli hamda cho'ntak ko'taradigan narxda hamda o'zlari magazinlardan olib, упаковка qilib, chiroyli qilib, tez, sifat darajasi ham yuqori yetkazib beryaptilar. 5 yildan beri man Serdar bilan ishlab kelaman. Judayam ishlari zo'r, menga yoqadi. Hamma narsa chiroyli qilib yetkazib beriladi. Hozir ichini ochib ko'rsatib beraman, qaysi qanaqa darajada sifatda e'tibor beradilar. Chiroyli qilib paketlarga o'rab, ichlarini ham o'zi taxlaganlarini ko'ramiz. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Hammasi упаковка da chiroyli qilib taxlangan, sifat darajasi yuqori darajada.